Barchamiz tashqi ko'rinishimiz yoki aql jihatidan o'zgalardan ajralib turishni istaymiz. Biroq ayrimlari o'spirinlik vaqtlaridan o'zlarining g'ayrioddiy qobiliyatlari orqali ko'pchilikni lol qoldirishga ulgurishgan. Bugungi rolikimiz orqali shunday g'ayrioddiy bolalar haqida bilib olasiz. Salom aziz obunachilar. Siz Dangasa blogger kanalidasiz. Agar tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Hindistonlik Kajol Khan ismli yana bir qizcha esini taniganidan beri butun bo'sh vaqtini ilonlar bilan o'tkazishni yoqtiradi. U o'zini bir to'da ilonlar orasida juda ham erkin his qiladi. Kajol asosan ko'p vaqtlarini ilonlar bilan o'tkazadi. Turgan gapki, ilonlar ham uni o'zlariga yaqin bilishganidan unga tegishmaydi. Aslini olganda Kajolning bobosi va otasi ilon o'rgatuvchilar bo'lganligi sababli Kajol ham ularning ishlariga qiziqqan holda ularning ortidan bormoqda. Ot o'rnini toy bosardi-yu, biroq Hindistonda buning aksi bo'lganiga o'xshaydi shekilli. O'zining yoshiga mos bo'lmagan qomati orqali butun dunyoga mashhur bo'lgan bu qizcha haqida eshitgan bo'lsangiz kerak. Alexandra Siyang ismli bu qiz o'zining noodatiy va go'zal qomati orqali ijtimoiy tarmoqlarda juda mashhur bo'lgan. Endigina 14 yoshga kirgan bu qizchaning ideal darajadagi qomatiga ko'pchilik yoshi anchaga yetgan qizlar havas va hasad bilan qarashadi. Alexandra hozir ham o'zining takrorlanmas go'zalligi orqali ko'pchilikni lol qoldirib kelmoqda. Muin Bachanayev dunyodagi eng uzun kiprikka ega bo'lgan bola hisoblanadi. U Tojikistonda tug'ilgan, biroq hozirda Moskvada istiqomat qiladi. Uning kipriklarining uzunligi 4.5 santimetrga yetadi va hozir ham o'sishda davom etmoqda. Bolaning otasining aytishicha, ular bu holatni tug'ruqxonadayoq payqashgan va shifokorga murojaat qilishgan. Biroq shifokor buning bolaga hech qanday zarari yo'q ekanligini aytib, ularni tinchlantirgan. Natijada Muin eng uzun kiprikka ega bo'lgan bola sifatida rekord qo'yish arafasida. Endigina 4 yoshga kirgan. Ko'pchilik bolalar hali o'qishni ham bilishmaydi. Ammo Bella Devyatkina bu yoshida 7 tilni, ya'ni rus, ingliz, nemis, xitoy, ispan, fransuz va hattoki arab tilida ham bemalol gaplasha oladi. Bundan tashqari o'sha tillarda bemalol o'qishni ham bemalol uddalay oladi. Bellaning bunday yutuqlarga erishishining asosiy sababchilari uning ota-onasi. Bellaning onasi 7 yildan beri maktabda ingliz tilidan dars o'tadi. Qizi dunyoga kelgach, onasi u bilan ingliz va rus tillarida muloqot qilgan. Bella bu borada ma'lum yutuqlarga erishgach, uning ota-onasi qizchaning o'quv tizimiga yana bir necha tillarni kiritishgan. Mary va Millie Bixlarni hech ikkilanmasdan noyob odamlar deb atash mumkin. Chunki ularga o'xshagan egizaklar juda ham kam uchraydi. Egizaklar dunyoga kelganlarida teri rangi bir-biridan farq qilmas edi. Biroq vaqt o'tishi bilan barchasi o'zgardi. Opa-singillar ulg'aygani sari ular o'rtasidagi farq yanada bilina boshladi. Millie'ning terisi qora rangga kira boshlagan bo'lsa, Mary aksincha, avvaliga qaraganda yanada oqara boshladi. Buning sababi esa albatta ularning ota-onalarining boshqa millatga mansub bo'lishidadir. Bugungi videoyimiz shulardan iborat edi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa like hamda qizil qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'ling.